Xursandchilik, shodlik, mamnunlik, kelajakka bo'lgan ishonch, katta rejalar, umuman olganda insonning yuzi, ko'zi, harakatlari uning hayotiy qarashlarini ifodalaydi. Mo'ynoq bu kechagi Mo'ynoq emas. Qoraqalpoqning atoqli shoiri bu el hali zo'r bo'ladi deya e'tirof etganda aynan bugungidek obod, farovon shahar va qishloqlarimiz, baxtiyor odamlar ko'z o'ngida gavdalangan bo'lsa ajab emas. Uzoq-uzoqdan ko'zga tashlanayotgan, chek-cheki yo'q ko'l qirg'og'ida qad rostlab turgan o'tovlarga ko'zingiz tushib, qalbingizda betakror entikish paydo bo'ladi. Sohil bo'ylab yayov ketsangiz, buning ham o'zgacha gashti bor ekanligiga amin bo'lasiz. Bu ulkan bunyodkorlik va o'zgarishlar, jahon ommasining e'tibori qadalgan yirik loyihalar, bir so'z bilan aytganda odamlarning turmush sharoitlari yangi muhim sifat bosqichiga ko'tarilayotgan, shiddat bilan odimlayotgan Mo'ynoq. Yangi zamonaviy shahar bunyod etilyapti. Bir qator muhim obyektlar allaqachon foydalanishga topshirilgan. 2019 yılı 16 yanvarda Özbekistan Respublikası Ministerlik Kabineti'nin 37 sanlı Mo'ynoq rayonunun sotsial-ekonomik жақтан rivojlandыру бойынша тиісті қарар қабыл етілді. Сол қарар текарында бүгінгі күнде Mo'ynoq'ымызда көптеген социал коммуникация тарауларында үлкен өзгерістер жүз беріп, социал тарауларда тазадан амфитеатрлар, жаңадан амфитеатр, жүзу бассейні балаларым үшін, спорт заллары, футбол майданшалары, сондай-ақ сол жастарымызды кітапқұмарлыққа, ақпарат технологияларына болған қызығушылығын арттыру мақсатында Путча Mo'ynoq ымарат пайдаланып, бұның ішінде Буккафе, IT-центр курслар шөгілместірілді. Бұның ішінде ақпарат технологияларына болған компьютер технологиялар, кітапханалар ең заманауи типте жиһазданып, бүгінгі күнде сол жастарымыз бұл жерде тұрақлы сол өздерінің білім сәвияларын асырып келмекте. Сондай-ақ жастарымызға бүгінгі күнде сол мәдени тәдбірлерді өткеруінде бір қанша имканиятлар жаратылған болып, сол имканиятлардан жастарымыз бүгінде толық пайдаланып, өздерінің сол республикамыз көлеміндегі орнын сәулелендіріп келмекте. Yaqin kelajakda baliqchilik, chorvachilik, sayyohlik keng rivojlanadi. Aytgancha, chet ellik mehmonlarning oqimi allaqachon sezilarli darajada oshgan. Bu o'zgarish va rivojlanishlar o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Har bir sohaning taraqqiy etishi uchun davlatimiz rahbari tomonidan aniq yo'l xaritalari, loyiha va dasturlar tasdiqlanib, ularning moliyaviy manbalari ham belgilab berilgan. Shuningdek, Orol fojiasi oqibatlarini bartaraf etish, odamlarning turmush darajasi va farovonligini oshirish bo'yicha puxta o'ylangan keng qamrovli ishlar olib borilmoqda. 2017-2021 yillarda Orol bo'yi mintaqasini rivojlantirish bo'yicha davlat dasturining qabul qilinishi Qoraqalpog'iston uchun muhim ahamiyatga ega ekanligini alohida ta'kidlab o'tish lozim. Shu va boshqa hujjatlar, tashabbuslar tufayli ilgari respublikamizning eng shimoliy manzilida yashovchi aholi xayoliga ham kelmagan ulkan loyihalar amalga oshira boshlandi. Albatta, har qanday loyiha harakatlarsiz, izlanishlarsiz amalga oshmaydi. Yanada soddaroq aytganda, tarix yoki Mo'ynoqning yangi tarjimai holi osonlik bilan yozilmayapti. Tumanni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturi qabul qilindi va tumanda 2019-2021 yillarda jami 1 trillion 485 milliard so'mlik qurilish ta'mirlash ishlarini amalga oshirish belgilab olindi. Dastur doirasida joriy yilda 8 ta maktabgacha ta'lim muassasasi, 7 ta maktab, 4 ta sport, 6 ta sog'liqni saqlash va 8 ta madaniyat obyektlarini qurish va ta'mirlash, 20 ta ko'p qavatli uy-joylar qurish ishlari olib borilmoqda. Hurmatli prezidentimizning bizning Mo'ynoq rayonimizga safarlaridan keyin rayonimizda ulkan o'zgarishlar, reformalar amalga oshirildi. Solardan birini atab o'tadigan bo'lsak, rayonimizda yoshlarımızın bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkaruv tarzida yüzü basseynlari, futbol stadionlari, zamonaviy hamma qulayliklarga ega o'yin turlariga arналган sport zal, IT-центр, Bukkafeler hamda yoshlar o'rayi foydalanishga topshirildi. Bunday ulkan imkoniyatlardan bizning Mo'ynoqchi yoshlarimiz albatta unumli foydalanib, elimizning obro'yin, ta'nqin ko'klarga ko'tarib, albatta prezidentimizning qo'lg'anoti bo'lib, prezidentimiz aytganday o'g'il kelajakda birga quramiz urani ostida belsendilik ko'rsatib, respublikamızın rivojlanishuna o'z ulesini qo'shadi deb men bildiraman. Sonымен bir qatorda yoshlar kelajagimiz fondi tarafidan da bizning rayonimizning yoshlari qo'llab-quvvatlanib, ularga yengilletilgan kreditlar ajratib berilib, o'zlarining ispil bilan tarovlarini boshlab jiberdi.
Yangi Mo'ynoq, yangi imkoniyatlar. Bugun bu yerda bo'lgan kishigina bu ulkan o'zgarish, bunyodkorliklarni ko'rib, yanada terarroq his etadi. Ko'rimsiz eski uylar o'rnidagi zamonaviy turar joy binolari, mahobatli o'lkashunoslik muzeyi, qator ishlab chiqarish majmualari, xiyobonlar. Mo'ynoqliklar har bir kuni katta shodiyonalarga guvoh bo'lmoqda. So'nggi yillarda ko'plab madaniy maishiy sport maskanlari qurilib, tuman ahliga tuhfa etilmoqda. Ko'rib ko'rasi bo'lib turganingizday bizlarning keng, ulkan ham toza sport zalimiz bor. Bunday sport zallarda bizlarning prezidentlarimiz sportning qolgan turi bilan keng turda shug'ullanib atir. Shunday imkoniyatlardan yaratilgan holda ko'plagan yetishganliklarga erishdik. Hamma shart-sharoitlarimiz bor. Men Amanbayeva Dilbar, Mo'ynoq rayonlik жасөспірімлер sport maktabining voleybol turini 6 yildan beri qatnasaman. Осы 6 жылдың ішінде республикамызда, мемлекетімізде көптеген жарыстар болып өтпекте. Мысалы қылып айтатын болсақ, 2019-2020 жылы болып өткен Қарақалпақстан чемпионатында командамыз бенен ауызбіршілікте ойнап, 3-ші орынды алуға миясар болдық. Mo'ynoqlik bolajonlarning bugun quvonchlari cheksiz bo'ldi. Axir quvonmay bo'ladimi? Bugun mana bunday barcha havas qiladigan zamonaviy bolalar oromgohi ularga tuhfa etildi. Bu esa ovul o'g'il qizlari uchun ulkan imkoniyatlar eshigini ochdi. Yana bir e'tiborli jihat ushbu binolarga hamohang tarzda amfiteatr binosi, bolalar musiqa va san'at maktabi, kemalar muzeyi, yopiq suv havzasi, zamonaviy futbol sport majmuasi qurilib ishga tushirilganligi ko'ngildagi ish bo'ldi. Bugun tumanda 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar 7336 nafarni tashkil etadi. Ayni paytda 716 nafar yoshlar bandligi ta'minlandi. Haqiqatdan Mo'ynoq yangidan tug'ilgan desak mubolag'a emas. Odamlarning dunyoqarashidan tortib, yashash sharoitlari ham o'zgargan. Ijtimoiy infratuzilma, yangi ish joylari, xullas barchasi yangi, barchasi ko'zlarni quvontirib, ishonchni oshiradi. Xotin-qizlar manfaatlarini himoya qilib, ularning bandligini ta'minlash, turmush sharoitini yaxshilab, jamiyatdagi ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish bugungi kun siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan hisoblanadi. Жаңа Mo'ynoq, жаңа imkoniyatlar dargohi. Men осы rayonda tug'ilganimdan juda quvonchliman. Бүткіл дүния жүзінің назері түскен осындай ең шеткі районда аз ғана уақыттың ішінде көз көріп сенбес өзгерістер болды. Біз жаслар үшін де үлкен imkoniyatlar жаратылып, har түрлі стадионлар, жүзу бассейнлері, бук кафе, интернет кафе үлкен етіп жаслар орайы құрылып берілді. Біз бұннан жүда міннетдармыз. Соны айрықша атап өту керек, біз Mo'ynoq жасларына жүда көплеген imkoniyatlar жаратылған. Әсіресе осы оқу жылын табысты тамамлаған алтын медаль алушы оқушылар саны 17 адамды құраса, соның ішінде өзімнің барлығымнан жүда қуандым. Президентіміз, хамде біздің мемлекетіміз біздердің кішкене ғана минетімізді үлкен етіп бақалады. Біз бұннан жүда міннетдармыз. Әлбетте бұған өзіміздің жауабымыз сипатында районымызды қала берсе Өзбекстанымызға кереклі камыл инсан болып жетілсеміз деп уәде беріп қаламыз. Біздің районымызда еледе сондай бір жұмыслар әмелге асырылып бармақта, біз районымызбенен мақтан шете аламыз. Хамде өзіміздің районымыз, республикамыз үшін көплеген еледе іслер әмелге асырылуымыз керек. Апуайы мысал сипатында бір күнде бір кітап оқысақ та, бұл өзіміз үшін де, хамде басқалар үшін де жүда бір кереклі іс деп ойлайман. Кеше кім едік, бүгін кім болдық? Ертең кім боламыз деген сұрау асасында ойлап көруіміз керек. Оны тек қана ойлап қалмастан өзіміздің ісібімізбенен жауап беруіміз керек. Хамде Өзбекстанымыздың жарқын келешегін құрудай ұлы жауапкершіліклі вазипаны кім өз мойнына алады деген сұрауға міне біз жаслар сондай бір сенімменен Өзбекстанның жарқын келешегін құрудай ұлы жауапкершіліклі вазипаны міне біз жаслар өз мойнымызға аламыз деп жауап берер едік. Биыл ғаресіздік алғанымызға 29 жыл толған мемлекетіміз нағыз күш қайратқа, ақыл білімге ие болған жасларға теңеледі. Жаслар келешек құрушысы. Бүгін Өзбекстан мемлекеті жасларына келешектің кілтін сеніп тапсыруға болатындай үлкен сенімменен қарайды. Сенім жауапкершілік мойнымызда тұрар екен, отанымыздың рауажлануына өз үлесімізді қосайық дегім келеді. Себебі мемлекетіміздің, еліміздің айдың келешегі біз жаслар қолында.
Yangilanayotgan Mo'ynoqda barpo etilib ishga tushirilayotgan qator korxona, fabrika va boshqa ko'plab muassasalar mo'ynoqlik hamyurtlarimiz, xususan opa-singillarimizning doimiy ish o'rniga ega bo'lib, yaxshi ko'rgan kasbi bilan shug'ullanishdek baxtni his etishi yo'lida tanlangan muhim qadam bo'lmoqda. Mo'ynoq qalasida o'sha yilning aprel oyidan boshlab teplitsa ishga tushirildi. Bu teplitsada 120 dan aslan qiz ham yigitlar жұмыс olib bormoqda. Bu yerda har kuni 2-3 tonnaga shamalas qiyar ham, pomidor, baklajan, burush terib olinmoqda. Biz жұмыс vaqtida kuyovlarimizni xush ham mazmunli o'tkazmoqda. Umuman olganda Mo'ynoqda yaqin 2-2,5 yil oldin boshlangan loyihalar bugun o'z samarasini ko'rsata boshladi. Qoraqalpog'istonda prezidentimiz tashabbusi bilan boshlangan yuzlab, minglab loyihalar borki, bu Qoraqalpoq elining yanada farovon yashashiga xizmat qiladi. Dilorom Abdullayeva, Qiyos Asqarov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Mo'ynoq tumanidan tayyorlandi.